من شپت لب اورین بیت اورین خپا با میمن اوریم او ندیدیو که تو بر آرخاسی که تیپ پرپیزریت کسر اگر سان دیدیو شنگو آخشنگه همه یاد گپ سوز بولا باشد سوین شاخه ده همه سوین چنی اعتراف یه تا باشد یخش فیلم اکن قرین بطه شون خنگه بر دل دیگی علیگه نما گپر لده که اونا خرخل تلقن کلش ممکن شو ایکی آغاز سوزه درش شونگه هم اعتبار بیرشار کم آدم یعنی از هنگه گلاب گلودم ما شلا آل ایل وی رحمت Haligacha o'z muxlislarini yo'qotmay, aksincha ularning safini yanada kengaytirib kelayotgan Suyunchi badiiy filmining ilk premyerasi. Uning qanday o'tganligi barchamiz uchun qiziq albatta. Biroq mana shunday katta filmning ilk namoyishi biz kutgandek katta sahnalarda emas. Aksincha chekka qishloqdagi kichik kinoteatrlarda namoyish etilgan desak, balki ishonmassiz. Birorta festivalga ham jo'natilmadi Suyunchi. Lekin shunisi qiziq bo'ldiki, sekin همه یاد گپ سوز بولا باشد سوین شاخه ده همه سوین چنی اعتراف یه تا باشد یخش فیلم اکن عادی خلق تلویزیون برگندن که بطور همه گپ را باشد کلیب تبریک لشه باشد من اشو نخواه بولش کرده فیلم ده آدم لن وز باخم بیرا باشد پریمیر لده من اسلیمان یا کلیلر قزغالان فیلم ده یا سوین فیلم ده چای که کنیتیاتر لن آینه لر سنگ کت کن Premiere paytida, premiera shunchalik odam ko'p bo'lgan. Kinoteatr oynalar sinib ketgan, ko'zim moldi hali sinib ketgan. O'sha sahnani kiritganman, naqa antrat kampir qishloqda ko'prik qurdiradi. Odamlarni ishdan qoldirib bo'lsa hamda. Hech kim yomon qabul qilmadi, lekin men o'zimni bir ijodkor sifatida shu narsa qandaydir bir zo'r emas, zo'raklik bilan yozilganday tuyulaveradi. Haligacha, lekin kinoda odamlar buni sezishmadi, men o'zim ham hozir qabul qilmadim. Epizoddan bor ediki, ssenariyani o'qiganimda tomni ustida salqin qo'yib qo'yilgan shabadalar kelib turgan soyani tegida Melis o'g'rini o'ynash uchun o'sha yerda yotardi-da. Bemalol mazza qilib shabadada yotardi. Ana shu o'g'ri kusoklarini keyinchalik olib tashaldiki U ham usizdan tushunarli bo'lib turibdi-yu odamlarni gapidan, munosabatidan, xatti-harakatidan. O'g'rini Melis Abzalov o'zi o'ynagan edi. O'ynaganda biz syomka qilganmiz. Shunaqa ediki, o'sha unaqa ko'kraklariga nakolka qilib, boshqa qilib, haqiqiy o'g'ri bo'lib o'ynadi. Naqa Zaynab Sadriyeva endi Eşkisi yok alıp kalıyordu o ne kadar? Şaharlı ne kadar? Felşer de, vuraç. Yok alıp kalıyordu, bana dedi. Eşkini kul basma, kul basma de geniz. Bana eşkimi oğulak etti. Hani yürüşe dedi. Hani ki o şey oğrun ki gelişe. Oğrun çakırsa, oğru eşi demez, tamdan gelişip geliyordu. Kulas, işte bu külgülü epizodu. Kegin, şu ne kadar mamanı eşkisi kimdir nakıp etmese, ya hapı olmasın. Neşte eşkisi bittesi, ma iki tane alıp gittiydi. Buna kabul etmiş mümkün olmaz. Ma uzun kapı olmayın. Oğru bitti eşki olmaz, iki tane eşki kılıp beri var adı şu nakaya. Galata Rabı bir nakaya dedi. Bir damaşa bindi, şu oğrunu görüş, nakası işte yakıp bölüşlüğünü bilip, şey bir epizod yazdı kendi. Lakin Melis Abzalov, demek edir çocuğu Yani mana hamma o'g'ri deb gapirib yuradi. Keyin o'zining filmda o'g'rini rolini o'ynagan gap hamma yerda gap bo'lib ketdi. O'z ko'rganimda material bo'lmadi. Jam salligi nima deydi o'sha o'zimiz qolipdan chiqib ketayotganga o'xshadi. De, shuni buni olib tashladik. Olib tashladik montaj. Hali balinsada. Mana shunda haligi balkonda o'tiradilar. Piyoda Rixsivayga doktor bo'lib. Yo siz ketasiz. Yo ketmaysiz. Siz hali yana dam olishingiz kerak, hali lecheniyalaringiz bor hali. Deganda, yo men borishim kerak uyga.
deganda yo yo ruxsat yo'q sizga deb chiqib ketgandan keyin shunda o'tirib bar bir ketaman. Qochib ketaman dedilar. Qarang, patta shunaqangi bir dildagi haligi nima gapiriladiki, uni har xil talqin qilish mumkin shu ikki og'iz so'zi. Bar bir ketaman deysham mumkin. Yoki bo'lmasam boshqacha ohangda aytishim mumkin. Lekin ayab shunaqangi gapirganlarki, yig'lamarasda. O'sha paytda hozir bitta. Mana operatorlar biladi, u paytda 3ta dublga ruxsat bor edi. Bitta dublda meni bir urdilar, shlapamni uchirardilar. Men to'xtadim, oyijon dedim, meni kechirasiz, sizga o'rgata olmayman. Lekin men sizni norozi qildim, uyimni tashlab, mana shuncha ovoraga sarsang hammani tashvishga solib yuribman qishloqda. Yana qizlar bilan men bu yerda o'tiribman. Keling oyijon, meni shapatilab uring. Bitta uring, xafa bo'lmayman. Bitta dublda uring, ikkita dubl qoldi desam, bo'pti uraman, uraman dedilar. Yana syomka boshlandi. İkinci dublda yana urmadilar, yana shlapamni uchirardilar dedi. O oyijon, oxirgi dubl qoldi, oxirgi dubl desam, bo'ldi, oxirgisini uraman dedilar. Uchinchisini ham urmadilar. Beroq ketdi. Nima qildim sizga oy? Nima gunoh qilganingni o'zing yaxshi bilasan bolam. Qani oldimga. Keyin xafa bo'lganday bo'ldim-di. Ketdim har yoqqa. Meni gapim nima bo'lardi, bular o'z boshimcha ekan. Bularni o'zini bilgani bilgan, bilganini qilar ekan biz bularni oldi kichkina odammiz deb o'tib ketdim. Kechqurun baribir oldilarga kiraman, maslahatlashgani qaysi joyni olamiz, nima deymiz. Oldilarga kirdim. Oyijon, bir marta urmadiz ha meni desam. Nima dedilar deng? Bolajonim dedilar. Men onaman. Tarix bo'yicha kitoblarni o'qing, hikoyalarni eshiting. Kim o'zini bolasini shapatilab uribdi ko'pchilik ichida? Yolg'onda kim uradi ona bolasini? Yolg'onda kim qarqiydi bola bolasini ona? Men bolamsiz, qanaqa ko'pchilik ichida men sizni shapatilab uraman? Ko'zimdan yosh chiqib ketdi. Bu kinoni mana shunaqa ta'sirchan, shunaqa tarbiyaviy tomonlari bor. Shu ayol butun hayotini shu qishloq odamlarga bag'ishlagan, lekin qaraganda hech kim tushunmaydi. Ortiqcha odamga aylanib qoladi. Bundan qaraganda bu fojia. O'sha kampirni dramasi, fojiasi. Gulla yetmagana deydi, ko'p tomoshabin menga. Endi o'shani bilinib qolgandi, yo odam ko'p ko'rgandan shuni sezgan. Yo e'tibor qarang, tomoshabin shunchalik, ha. Etishadi. Ro'mal mamnaqa edi. Hozirgi mamnaqa bunaqa o'ralgandi ro'mal. Keyin mamnaq. Daje shunga ham e'tibor berishar ekan odam. Ssenariy bo'yicha boshqacha edi. Yana bitta variant bor edi. O'sha bola endi kampir kutilmaganda endi qari odam bar har bir kun nima deydi, bu dunyoni tark etadi. Naqani Azrat buvini qabristonga olib ketishayotganda bola o'sha paytda onasi qiz tuqqanini eshitdi. Yugurib kelyotdi, oyim qiz tuqdilar, oyim qiz tuqdilar desa, u o'g'li onasi naqasini qabristonga olib ketyotdi. O'g'lining naqasiga javob bermaydi. O'sha naqa xursandchilik yoqmaydi, indam ketadi, bola to'polon qiladi, san deydi, naqa deydi, oy yosh bola, o'sha kichkina bola. Otasiga qiladi. Nima deydi? Nega xursand bo'lmaysan? Unaqa, unaqa, oxir qo'yim qiz tug'dilar deb desa. Endi menga na qarasa, unaqa oyisini buvisini olib ketishadi. Bu mo'ndilarmi? Unaqa, unaqa. Shu to'polon qilib yig'lab, mashinaqa qilib ketishardi. Mashinaqa bir qanaqadir bir boshqacha edi. Juda ham dardli, juda ham bir dahshatli epizod edi oxiri. Buvisini o'lgani bu fojia. Shuning uchun fojia bilan baxtli narsa qo'shilib, haligi bir qanaqadir tushunmaydigan narsa bo'lib qoldi. Bu filmni o'zi boshqa rejissyor ham olmoqchi edi, Damir Salim. Damir Salim bilasiz, Shumbalani olgan juda mashhur rejissyor. Men Shumbalani masalan har ko'rganimda mazza qilib ko'raman. Nega o'sha paytda shu Damir Salimga bermagan ekanman? Chunki Damir Salim bilan biz kelisha olmay qolganmiz.
naqa paytida uje surat naqa rejissor rejissorlik narsini yozayotgan paytimizda biz kelisha olmay qoldik. De, u boshqacha ko'ra boshladi. Xuddi Melzabzalga o'xshab. Men boshqacha ko'rganman endi qahramonning obrazini, umuman qishloq hayotini. Endi keyin Babur Damir Salim bo'lsa shun balasini ko'rganda har doim afsuslanaman. Balkim Damir Salim bo'lganda yaxshi bo'larmiz degan qandaydir bir armonmi? Armonga o'xshagan narsa bo'ladi. Balkim Melisga yaxshidir deyman. Ikkilanay. Mana shu ikkilanish meni hali hanuzgacha tark etmaydi. Kino bilan biz nima qildik? Bu kino bilan biz onamni oxirgi Shermatga borib pulni berib olmayman bolalar bergan olmayman. Yo yana o'ynaydi bolalarim. Yana o'ynaydi sindiradi. Men buni olib qo'ygan edim. Meni o'g'lim aytadi. Meni oyim qishloqni vijdoni ekanlar dedi. Biz mahallani vijdoni qishloqni vijdoni o'z kasbimizni vijdoni bo'lishlikka harakat qilaylik. Shunday bo'lib xayrlashyaptilar-da. Ko'ngil sezyapti bir narsani. Ayniqsa haligi dasmol. Bitta shu dasmolni o'zini shunday olib mashina qilarlar. Bu juda katta ma'nosi bor uni. Masalan, dasmol shunday o'tdi umrim. Filmda masalan mana hozir joyi kelib qoldi. Nurullani o'ynagan yigit ham bu dunyoda yo'q. Eng kichkina ukamiz. Urimona dedi-yu. Kelib turib bir orqasiga tepib professor etdi, ketar ekansan dedi, o'shanga o'xshagan. O'sha gapni aytadigan ukamiz ham yo'q bu dunyoda. Nima deymiz endi bu hayot dedi. Hayot shunaqa ekan. Har film ketgandan keyin ham baribir qanaqadir yo'lda to'xtashadi. Ichadiki, haqiqatan o'sha sigir deydi, shu yoqqa o'tib kelganmi qishloqdan deydi. Avvalanki shu suvdan o'tayotgan sigir, uni o'sha Zaynab opaning o'zlarining bir tarixiy gaplariga oxiridagi o'sha Nazirani olib borib menga gapirishi ham qanaqadir hayot davom etadi bundan keyin. Mana shu qishloqning o'zini vijdonlari paydo bo'ladi. Mana shu ikkitasi o'sha hayotni davom ettiradigan shu buvisini yoki o'sha haligi halakaning rolini davom ettiradigan insonlar bilan. Demak, hayot davom etyapti va o'sha davomchilar mana shular degan ma'noda film tugallanadi. Menga juda ham yoqadi. Ko'ryapsanmi? Nimani? U mana o'z sigirni. Ha, ko'rdim. Avtoram menga ozgina nima qildi haligi tegajoylik qilib mani jahlim chiqardik. Sigir deydi, suzib o'tish kerak deydi. Suzib o'tishga, a bu yurib o'tyapti. Endi nima farqi bor? Haligi oyog'i bilan prosta yurishimi, yo haligi suzishimi? Shunga men aytdimki, qani boringda shu syomkani o'zingiz qilingchi. Qani qila olasizmi haligi suzib chiqib haligi kinolarda dokumentalni kinolarda ko'rsatishadi-yu haligi bunini sigirlar bu qalamda og'zini ochib shohi bilan kulgili bo'ladi. Albatta o'zi yozgan nimani kulgili emas. Bu Hoshimjonni haligi bolasi ko'p bolasiga borib sut berib keladi. Bu hayvon o'zi oliy janoblik ish qiladi. Misol uchun o'sha har bitta filmda ishlagan bo'lsam, assistent bo'lib yoki ikkinchi rejissor bo'lib ishlagan davrlarimda ham o'sha filmlar har bitta filmlarni ssenariylarini men o'zimga olib qo'yganman. Misol uchun mana hozir Suyinchi filmini o'sha payt ishchi ssenariysi mana hozir qo'limda. Buni o'zim nima deydi, xotiralab yurish uchun ishlagan davrlarni eslash uchun olib qo'yganman. O'sha davrdagi rasmlar, suratlar. Mana hayotda ham o'zingni o'rningni topib yuribsan. Bolalardan nechta? Ikkita o'g'lim bor. Umri bilan bergan bo'lsin. Necha yashar? Bittasi 25 yasharlik bo'ldi. Ikkinchisi 20 ga chiqyapti. Uylantirdingmi? Xudo xolasa endi xizmat qilib, yo'l-yo'rlarni ko'rsatsangiz,
to'ylarda xizmat qilsangiz, bu yoqqa o'tirib beramiz. Umr bilan bergan bo'lsin, to'yga borish. Aytsang boramiz. Sizga yoqqa bo'lsin. Kerak emas. Samolarda yulduzlarni osmon so'raqlar. Chin insonga ko'ngil qo'yib, inson so'raqlar. Orzu, istak to'g'iladi yerda yurakda, cho'qqilardan baxting izlar, zamon so'raqlar. Kim kimning she'ri bu? Otamniki, Normurod Narzullayevniki. Shu joylarga chiqib yoshlik sho'xliklari qaytmagan endi. Quyilish davriga qo'yganmiz qadam. Ba'zi bir sochlarga qirov ham qo'ndi, bunga tan bermasdan noiloj odam. Nega yomon derlar oqni qoroni? Ne farqi bor soching oqmi qoromi? Oqi yurak oqimasmi jonginam? Ulug' sifat va sitaming karami. Suyunchi filmning final qismi o'ziga xos ramziy ma'noni ifodalaydi. Tomoshabinni mushohadaga undaydi. Qishloq vijdoniga aylangan Anzirat buvining ham qishloqlari bilan xayrlashuv sahnalari va yangi chaqaloqning dunyoga kelishi taqdir rishtalarini bir nuqtaga birlashtiradi va hayot yana davom etayotganligini, qishloqning vijdonli insonlari yana ulg'ayotganligini anglatadi.